Assalomu alaykum, hurmatli zarmitanliklar. Mana bugun Razzoqxon Eshonboboga mana darvozamizni o'rnatib berdik. O'zidan bir og'iz so'raymiz. Hissiyotlari nima deyapti? Eshonbobo, Gap yo'q. nima deysiz? Darvozaga haqiqatdan ham zo'r, bizga yoqdi. Ustakalarimizga katta rahmat, qo'llari dard ko'rmasin, olgan pullari yaxshi kunlarga, to'ylarga xizmat qilsin shu. Nishonning jonona, o'zim ham bo'lib qolgan.